بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البتة من أبو أيدا بس فاخر افتخار بلن پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم من حياتلاره بزلرگه قلدرگن گزال بر اولوغ ميراسلارını يتقزمختمز. Shu o'rinda payg'ambarimiz Muhammad alayhisolatu vasallamning bir hadislarini aytib o'tmoqchimanki, addibu avladakum ala thalasi hisalin hubbi nabiyikum va hubbi ali baytihim va hubbi tilavatil qur'an fa inna hamalatal qur'ani fi zilli arshillahi yawma la zilla illa zilluhu, degan hadislar. Ya'ni farzandlaringizga 3 xislatlik odobni o'rgatinglar. Ulardan birinchisi, demak, payg'ambar alayhissalotu vassallamni sevishni o'rgatishligimiz kerak. Demak, mana bunday tadbirkorlardan ko'zlangan maqsadimizni ham asli, demak, biz farzandlarimizga, avlodlarimizga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni sevishliklarini o'rgatishimiz kerak. Mana ko'p joylarda aytyapmiz. Ko'p yig'inlarda mo'min musulmonlarga savol beryapmiz. Sizlar payg'ambaringiz Muhammad alayhissalotu vassallamni tug'ilgan yillarini bilasizlarmi? Qayerda tug'ilgan, nima ishlar qilgan va hokazo. O'zlaringiz o'rganinglar, borlaringizga o'rgatingizlar deb aytmoqdamiz. Shu bilan bir qatorda Alloh subhanahu va taolo ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini rahmat qilsin, bizlarga juda ham katta bir durdona qoldirdilar. Biz har kuni payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan suhbat quramiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Har kuni shayx hazratlarini ko'rib turamiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Sabab men o'zim bir tashabbus ko'rsatib, shu haftasiga bir 3 kun xufton namozidan keyin adabul mufrad, ya'ni odoblar xazinasidan 15-20 minut shu namozxonlarga tushuntirib beraman. Hamma jon quloqi bilan tinglayaptilar. Nimaga? Demak, bugungi kunda farzandlarni qanaqa tarbiyalashimiz kerak? Oilalarni nima qilsak mustahkam bo'ladi? Nima qilsak mehr muhabbat ko'tarilmaydi, degan hamma savolga mana shu kitobda o'zida javob bor. Buni qo'rqmasdan takroran va takroran aytib tushuntirib boryapmiz. Ana podavonaga hurmat, qo'ni qo'shniga hurmat, silai rahim, yetimlarga shafqat qilishlik, qolaversa xodimlarga, hattoki qul o'zining hojasiga nasihat qilishliklari to'g'risidagi eng go'zal yo'llar ko'rsatilgan. Hattoki mana rahbariyatga ham aytyapmiz, bu kitob shunaqa ajoyib kitobki, bunda urushga chaqirish yo'q, qotillikka chaqirishlik yo'q, balki bu kitoblar insonni go'zal bir oliy darajaga olib chiqadigan bir ma'nolar bor deb muftiy hazratlariga ham boshqalarga ham hammasiga aytyapmiz. Bu kitoblarni hattoki maktablarga qo'yishimiz kerak, million million tiroj chiqsin buni, chunki bunda yomonlik yo'q. Biz bu odoblarga, bugungi kundagi mehr muhabbat oqibatlarga nima orqali yetib keldik? Kimlar bizlarga buni yetkazdi? Mana shunday olimlarimiz, ulamolarimiz, ajdodlarimiz bizlarga bularni meros qilib, hattoki shuhrolar davrlarida ham jonlarini fido qilib bizlarga yetkazib ketdi. Demak, bu omonat bizga bugun yetib keldi. Bu omonatga xiyonat qilmasdan kelajak avlodga yetkazish bizning vazifamiz ekanligi to'g'risida ko'p tushunchalarni berib boryapmiz. Har kuni inshaalloh Imom Buxoriy hazratlarini, shayx hazratlarini haqlariga, barcha o'tgan muftiylarimiz, barcha o'tgan ustozlarni har kuni duo qilib turamiz. Bu fazilat. Qoshkiydi buni hamma mana shunday yo'lga qo'ysa. Ikkinchisi, va hubbi ali baytihim, payg'ambar alayhisalotu vasallamni oilasini sevishni o'rganishligimiz kerak. Agar bizni qizlarimiz, jufti halollarimiz, barcha mo'minoyi muslimalar payg'ambarimiz Muhammad alayhisalotu vasallamning oilalarini, hayotlarini, ularni ilmga chanqoqlari, ularni hayolari, ibolari, ularni sabri qanoatlari, erlariga bo'lgan itoatlarini o'rgansa edilar, asli oilalar ajrashmasdi. Chunki yaqin vaqtgacha bitta musulmonni oilasi buzilibdi desa, yuragimiz titrab ketar, nahotki ajrashibdi deb. Bugungi kunda endi falon foiz ajradi, falon foiz ajrab ketdi deb gapirishlikni o'zi, demak, bizni mana shu kitoblardan, ilmdan, ma'rifatdan uzoqligimizni ko'rsatib turar ekan. Shu bilan bir qatorda albatta
farzandlarımızga Qur'on tilovatini o'rgatishligimiz kerak. Chunki biz kimmiz? Ajdodlarimizdan maqtanyapmiz, faxrlanyapmiz. Albatta, qancha faxrlansak, qancha maqtansak arziydi ular bilan. Ular mana shu shoʻrolar davrida eng qiyin davrlarda ham kurashdilar, mehnat qildilar. Tunni kunga ulab mana shu dinni bizaga yetkazib keldi. Endi bugungi kunda bizlar ham farzandlarimizga Qur'on tilovatini o'rgatishimiz kerak. Biz mustaqil davlatda yashayapmiz. Hech kimga qul emasmiz. Hech kimga muti emasmiz. O'zimizni tilimiz bor, o'zimizni dinimiz bor. Demak, shunday ekan, bugungi kunda farzandlarimiz albatta Qur'on tilovatlarini ham o'rganib qo'yishliklari kerak. Zero bugun ko'ryapmiz, ba'zi bir insonlarning fikr maslahatlari bilan ba'zi narsalarga taqiq bo'ldi, ammo lekin internet orqali, boshqa narsalar orqali bugun o'z ta'limotlarini yoshlarimizni ichiga kirgizayotganlar ko'p. Har xil yo'llar bilan nima Qur'onni ham o'qitishyapti, o'zlarini yo'llarga chaqirayotganlar ham bor. Bu nimadan ekan darak kim? Bizlar demak farzandlarimizga agar to'g'ri Qur'oni Karimni yodlashlikni o'rgatsak, ularga ilmi ma'rifat beradigan bo'lsak, aslo ajdodlarimizdan yomon insonlar chiqmagan, Xudo xolisa bundan buyon farzandlarimizni ichidan ham chiqmaydi. Faqatgina o'sha ta'limotlarni to'g'ri berishligimiz kerak. Shunda Alloh taoloning qiyomat kunida Alloh taoloning arshining soyasida bo'lamiz inshaalloh. Bu qilayotgan xayrli ishlarimizdan ham asosiy ko'zlangan maqsad mana shu yurtimizning farzandlari baxtli bo'lsin, o'zlarini dini diyonatini bilsin, millatini bilsin, dunyodan kirib kelayotgan ommaviy madaniyatlarga berilib ketmasin. Ha, ular ajdodlari kabi yurtimizni, dinimizni dunyoga ko'z-ko'z qilishligini orzu havasini qilib mana shunday tadbirlar o'tkazilyapti. Bu tadbir ishtirokchilariga, bularga boshqacha bo'lgan mana Ismoil ukamizga katta rahmat. Ishlarga Alloh rivoj bersin. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.